Academy platformasi butun dunyoga mashhur bo'lgan onlayn tizimlardan bittasi. Bugun kunga kelib 180 ta davlatda va 29 ta tilda o'z faoliyatini amalga oshirib kelmoqda. Koronavirus boshlanganiga qadar ham ancha odamlarni og'irni yengil qilib, yoshlarni o'z salohiyatini, ilmiy salohiyatini, bilim darajasini oshirish uchun juda katta yordam berib kelgan. Lekin ayni kunga, bugungi kunda koronavirus juda qattiq tarqayotgan paytda, insonlarni bir-biri bilan munosabatni maksimal darajada cheklanishi zaruriyati paydo bo'lgan paytda, onlayn platformalarni o'rni juda katta. Shu o'rinda Khan Academy platformasi mukammal bir onlayn platformalar sifatida bo'lganligi uchun juda katta yordam bermoqda. Ko'p davlatlarda hozir bugun kelib maktablar yopilgan, shu jumladan O'zbekistonda Khan Academy platformasi, ayniqsa inglizabon davlatlarda Khan Academy platformasini to'liq to'kis maktabni o'qish jarayonini vaqtinchalik o'rnini qoplab turish maqsadida ishlatib kelinmoqda. Platformani to'liq to'kis varianti ingliz tilida bo'lib, uni ichidagi barcha ma'lumotlar ingliz tilida mavjud. Lekin bugungi kunga kelib biz jamoamiz tomonidan platformani lokalizatsiya qilish natijasida ancha ish amalga oshirdik. Demak, tekst formatda 80%ga yaqinini va videolarning 3dan 1 qismini o'zbek tiliga tarjima qilishga muvaffaq bo'ldik. Lekin bularni hammasi hali publikatsiya qilingani yo'q, chunki tarjima qilganimizdan keyin u yerda ancha qilinadigan ish bor, ya'ni bularni tekshirib, muharrirlik ishi, ularni qaytadan ko'rib, xatolik joylarini to'g'rilab, keyinchalik joylaymiz. Bugungi kunga o'zbek tilida joylangan fanlar bu boshlang'ich matematika, arifmetika, trigonometriya va geometriya asoslari. Yaqin kunlarda fizika va biologiya fanlarini joylashtirish ustida juda ko'p ish amalga oshirilmoqda. Ayniqsa shu koronavirus tufayli yoshlarimiz ko'rmoqdiki, shu platformaga bo'lgan ishtiyoq juda kuchli. Ayniqsa mana shu oxirgi bir haftaning ichida juda bir katta tarzda platformamizga odamlarni kirib shug'ullanish boshlayotganini ko'rmoqdamiz. Oldingiga nisbatan bir necha barobar ko'p. Bugungi kelib 7000 dan oxirgi haftada 7000 dan ortiq odam kirib platformadan foydalanishni boshlagan. Bu albatta biz uchun quvonarli holat, lekin bu biz uchun qo'shimcha bir mas'uliyat, sababi biz shu kirayotgan odamlarga ularni qiziqishiga yetarli darajada darsliklar ma'lumotlarini tezroq yetkazib berishga harakat qilishimiz kerak. Afsuski, bu narsalarni to'liq to'kis amalga oshirish bugungi kunda biroz qiyinchiliklar tug'dirmoqda, sababi koronavirus tufayli viloyatdan kelgan ba'zi bir o'qituvchilarimiz o'z shaharlariga qaytib ketishga majbur bo'lishdi. Studentlar shu jumladan qaytmishayotgan, ular masofadan qo'ldan kelgancha bu narsaga qatnashishga harakat qilishmoqda. Lekin platformani bilganingizdek, asosiy qismlardan bittasi bu video darsliklar. Video darsliklar uchun maxsus bizni jihozlangan studiyamizda bu darsliklar yozilishi shart. Shu sababli bizning studiyamizda bir qism mutaxassislar bugungi kunda ishlab kelmoqda, o'zlarini sadoqat bilan shu ishlarini davom ettirishmoqda. Lekin temp oldingiga nisbatan biroz kamaygan. O'ylaymanki, yana bir harakat qilib, tez orada shu yetmayotgan joylarni yetkazib olishga harakat qilamiz. Koronavirus shu fojiasi boshlanganiga qadar ham biz platformamizni jamoasi, hukumat, ayniqsa
bosh vazir o'rinbosari Abduhakimov, xususan ta'lim vaziri Shirmatov bilan birgalikda juda chambarchas shu Khan Academy platformasini targ'ibot ishlari bo'yicha ko'p ishlarni amalga oshirdik. Mana yaqinda, yaqin shu kunlar orasida ixtisoslashgan maktablar agentligi Sarvar Bobohajayev bilan birgalikda platformamiz orasida yana bir memorandumga qo'l qo'yildi. Asosiy maqsad shu karantin davrida yopilgan maktablar, prezident maktablarini ingliz tilida olib borilayotgan darsliklarini platforma orqali qisman o'tkazish va bolalarga platformani to'liq-to'kis tushuntirib va o'qituvchilarga shu platforma orqali ishlash imkoniyatlarini ochib berish. Bundan tashqari shu kunlarda Al-Xorazmiy maktabi bilan ham hamkorlik shartnomasiga qo'l qo'ydik. Demak, bu Al-Xorazmiy maktabida ham o'zbek tilida va ingliz tilida platformamizni ishlatilish imkoniyatlari bilan foydalanish bo'yicha targ'ibot ishlari amalga oshiriladi. Xalq ta'limi vazirligi bilan birgalikda bir necha mobil operatorlarni hamkorlikka chorlab, ularni platformalarida, demak, ularning tarmoqlarida bizning platformamizga kirish mutlaqo tekin qilish ustida ish olib borilmoqda. Bugungi kunga kelib UMS va USL telefon tarmoqlari orqali platformamizga kirish tekin, tekst qismiga yaqin kunlarda video qismi bo'yicha ham ishlanamiz va bundan tashqari yaqin orada qolgan boshqa mobil aloqalar bilan ham birgalikda bu ishlarni amalga oshirish planlashtirilmoqda. Bundan tashqari kuni kecha ta'lim vaziri Shirmatov bilan bir-ikki narsalarga kelishib oldik. Ya'ni xususan televideniya orqali platformamizdan qanday foydalanish, o'quvchiga akkaunt ochib berish, ota-onaga bu narsani qanday kontrol qilish, qanaqa qilib foydalanish bo'yicha ko'proq targ'ibot ishlari amalga oshiriladi. Ta'lim vazirligi o'z qatorida ma'lum bir video darsliklarni suratga olish bo'yicha ishlarni amalga oshirmoqda ekan. Ular bizga ma'lum bir yordam bo'yicha bilan murojaat qilishdi. Sababi biz bugungi kelib 2000 ga yaqin video darsliklarni tushirib katta bir tajriba yig'gan bizani jamoamiz va biz qo'ldan kelgancha shu platformani boshqa fanlarga ham yordam berishga o'z hissamizni qo'shib kelmoqdamiz.